Rolda ayol kishidan ko'ra erkak kishi ishonchliroq deyishaveradi. Shu menga teskarisiga o'xshaveradi nimagadir. Chunki hech bir yangilikda ko'rganmisizlar, ayol kishi uxlab qolishi oqibatida avtohalokat sodir bo'ldi? Yo'q. Ayol kishi hech qachon rolda uxlab qolmaydi. Va betidagilarni yuvmasdan uxlamaydi u. U erkak kishi, u haligi tinch joy bo'lishi kerak, qorong'i joy, hamma yo'q. Yo'q, erkak kishi kecha bulut chiqib qolsa, tirs uxlayveraveradi. Farqi yo'q, charchab qolgan bo'lsa. Eng qizig'i, oshnangiz bilan ketyapsiz. Нормально ketayotganingizda. Ha, men paygachiman, u Shumaxerni jiyani edim-u men deb qoladi-yu. Qayerdandir kelib qoladi miyasiga, bosishni boshlab. Ey, tehta, sal o'zingni bosing. O'z dadangni mashinasini мойка ga olib chiqqan bola bo'lsang, mashina. Qonun qoida bor. Qonun qoida buzish uchun chiqarilgan deydi. Voy, voy, gapingni eshitib bel tarafim og'rib qoldi, чё-то oshna. Men yoshligimda logopedim aytganda, haligi qorong'i joyda maskali akalardan kaltak yeyish taqiqlanadi menga. Ey, u gapingni eshitib olishmasin, sen piravang u yoqda tursin, metrikang ham yo'q. Siz shunaqa bosib ketadi, mana shu yerga tushganda yerda o'padigan qilib yubormaguncha hisob pastda.